Mana biz kelgan joygacha 2 kilometr peshkom yurar ekanmiz. Eslatib o'taman. Bu nomni, bu joy nomi Tropa Художников. Bu anglatadiki rassomlar yo'lakchasi. Bu joyga butun dunyodan ilhomlanish uchun har xil ijodkorlar keladi. Bu joydan yurib har xil g'oyalar paydo bo'lar ekan. O'shaning uchun Ilhom aka ham shu yerga keldilar, lekin yaxshi bilasizlar, Ilhom akaga ilhomlanish uchun hech narsa kerak emas, chunki Ilhom aka bugun Baxtiyor aka sportdan kelgan, bilasizlar, Ilhom aka Baxtiyor aka bo'lib oladilar. Sababi odam sport bilan shug'ullanganda qanaqa go'zal, men bilan ko'ryapsizlarmi? Bularning nomi liana deyiladi. Bu yo'ni qaranglar, pastda suv bugun jigarrang, chunki yomg'ir yoqqan. Xullas kalom, ketyapmiz yana bitta chiroyli lokatsiyaga. Sarguzasht sirlari DJ Pilgrim o'zbek tilida ilk bor vlog kuzatib boramiz. Like, podpiskani bosamiz. Qarang, hali ham to'xtayotganim yo'q. Zo'r bo'lyapti. Ko'p bo'ylaverib, qiynamang o'zingizni. Qo'yvoring hammasini, hayot o'yin-ku bu. Bo'lgan ish bo'ldi deysiz, o'tmishni o'ylamang. Quvoning har nafas, qiling tabassum. Chopaver, kentingdan omad ulab yetvosin. Ketaver, belingga bog'lab muhabbat. Armasin, Dil tabassum, yuz tabassum. Armasin, sen dil tabassum, yana yuz tabassum. Hamma yoq ko'k, hamma yoq jungli, hamma yoq daraxtlar, hamma yoq dalalar, bog'lar. Yomg'ir yog'ish boshlasa kamerani o'chiraman, chunki bu kameramiz afsuski suvga ko'tarmaydi suvni. Agar yomg'ir yog'ish boshlasa men iPhone'ga syomka qilishni davom ettiraman. Hozircha esa nima bilan fikrlashmoqchi edim? Aytmoqchi edimki, Mason bilan musonni adashtirmanglar. Muson bu regionda Tropicheskiy Aziya deydi buni, Tropik Aziya. Hozir yomg'irlar sezoni. Har kuni yomg'ir yog'yapti-da. Masalan, biz o'rganmaganmiz, bizga umuman to'g'ri kelmaydi bunaqa klimat. Hamma kiyimlar bor, qurmayapti. Yuvilgan kiyimlar, krossovkalar hammasi nam bo'lib yotibdi qura olmasdan. Shamoliddin kelibdilar. Hamda kuzatishni davom etamiz. Like, podpiska, DJ Pilgrim, Ubud shaharchasi, rassomlar yo'lakchasi. Telefonini o'chir, bu tabiat bilan bo'l,
badaning ko'z haqiqatdan ham miyaviy fikrlarni tozalash uchun, sokinlikni ushlab olish uchun bu joydan sayr qilsa odam haqiqatdan ham maza qilar ekan. Bizani esa endi ikkinchi bugungi boradigan joyimiz bu Ustalar ko'chasi yoki Ustalar mahallasi. 8 kilometr davom etar ekan, uzunligi. Handmade, qo'l bilan yasaydigan har xil narsalar qiladigan joy, faqat bitta ko'chada joylashgan. Zo'r fikr ekan. Kuzatib boringlar. Keyingi lokatsiyaga ketdik. Ustalarning ko'chasi boshlanmoqda. Bu yoqda ko'rishingiz mumkin. Hamma narsa metaldan qilingan. Hozir hammasi yopiq, chunki bularda ertaga yangi yil Nepi deyiladi. O'shaning uchun nima topsak ko'ramiz. Xafa bo'lish yo'q. Mana shunaqa balineyskiy stil rakovinalar menga juda yoqadi. Ilojisi bo'lganda men shunaqani Toshkentga jo'natib yuborardim. Bu ham hammasi handmade, qo'lda qilingan. Mana shunaqa korзинаlarni ham обязательно vannaga tashab qo'yardim. Balineyskiy stil. Masalan, kir bo'lsa, bilyo mashina ichiga tashlasanglar, nam bo'lmaydi-da, nafas oladi. O'shaning uchun tavsiya qilib qolaman, Balidan mana shunaqa korзина zakaz qilinglar. Voy, jannat, mana bu lustralarni qaranglar. Mana bu oqini qaranglar, mana bunisini вообще dahshat ekan. Ayol kishilar bu obzorni ko'rayotgan bo'lsa, voydan devoradi dizaynerlar. Dizaynerlar bormi? Ko'rdinglarmi? Vashbek ham ekan. Juda yoqdi mana shu. Asosan mana bunisi vashi bomba menga. Eng asosiysi bular hammasi organika, hammasi bular natural. Bular hammasi tabiiy. Вот так. Bunaqa narsalarni men arzon bezatish deyman. Mana Che Guevara, Life's Beach masalan, qimmatmas mehmonxonami, hostelmi ochishadi-ku odamlar. Davolga mana shunaqa narsalarni osib qo'yishadi. Вот, mana bu esa Janob Gandhi. Mana bu Janob Che Guevara. Yomon emas, lekin bu bizning stil emas, Go'zal. Menga masalan ovqat bermasanglar, mana shunaqa jamba pambalardan bersanglar, ular ritm sekkan tushadigan barabanlarda qo'lda yasalgan hammasi. Xudo xolisa, hozir hammasini buni test ko'ramiz. Agar mumkin bo'lsa, xo'p deyishsa, taqillatib ko'ramiz sizlar bilan. To'g'risini aytaman, meni bunaqa magazindan sirasi olib chiqib ketish kerak, chunki men yarim magazin sotib olmoqchi bo'laman, uyga olib ketmoqchi bo'laman, chunki bilasizlar, men muzikal instrumentlarning jinnisiman. Bular ham dekor, bular uyga osiladi, shamol bo'lganda qilib muzikalar chalinadi. Bularni bilmadim, nima? Kommentariyda bilsanglar yozib yuboringlar, bular nimaligini. Metalga o'xshar ekan, lekin juda go'zal ekan. Bali orolida ertaga Nepi degani bu Silence Night, Silence Day. Tinchlik, jimjitlikning kechasi. Bular tug'ilgan kunni bizga o'xshab emas, bundoq bayram qilishmas ekan. Jim o'tirishar ekan. Chiroqlarni o'chirib, telefonlarni o'chirib, magazinlarni yopib, kafelarni yopib, hattoki aeroport ham yopiq bo'ladi. Hattoki mehmonxonadan chiqib ketmoqchi bo'lsang, check out yoki check in qilmoqchi bo'lsang bo'lmaydi. O'shaning uchun ertaga jimjitlikda o'tirar ekanman Balida. O'shaning uchun Baliga ketayotganda обязательно tekshirib olinglar. Nepi kechasi, Nepi bormi, yo'qmi deb bilib olinglar. Agar Nepiga tushib qolsanglar, hattoki ovqat ham topa olmaysizlar o'zingizga, hattoki xonadan chiqazishmas ekan. Turistlarni bitta joyda o'tirishar ekan. Turistlar hech narsa ishlamas ekan. Umuman ko'chada jimjit bo'lar ekan. Kechasi ham chiroq yoqilmas ekan. Wi-Fi, internetmi, muzikami, hamma narsa o'char ekan. Jimjitlik bo'lar ekan. Qop-qorong'i bo'ladi. Hamda odamlar gaplashmas ekan bir-biri bilan. Jimjitlikda o'tirar ekan 24 soat.
bu ertaga ko'ramiz birga. Juda go'zal, hammasi ручной работа. Hammasi antiqa, juda go'zal. Menga qo'yib bersa hammasini Toshkentga jo'natib yuborardim. Lekin mana shunaqa narsalarni men ishqiboziman. Chunki hozir remont sharoitida biz boshlab yuboramiz. Mana shu narsalar hammasi zo'r tushadi interyerga. Juda yaxshi ko'raman mana shunaqa pletyonli narsalarni. Sizlar ham yaxshi ko'rasizlarmi? Kommentariyada yozib yuboringlar. Bu hammasi perekupchik emas. Bular hammasi mana shu yerda yasaydi-da. O'zi sotadi bu narsalarni. Mani vaqtcha mana shunaqa joylarga qo'yish mumkin emas umuman. Men vigvamni qaranglar. Hovliga qo'yib qo'ysang ham bunaqa vigvamni. Mana bunaqa lijaklar zo'r bo'lardi bizning uyga ham. Oynalar ham chiroyli. Kirmadim ichkariga. Shundoq tashqaridan ko'rsatib beraman, yetarli. Da go'zal. Assalomu alaykum. Yana bir bor DJ Pilgrim. İlk bor o'zbek tilida vlog. Like, podpiska bosish esdan chiqmasin. Bu yoq taxtadan mana bunaqa surf doskalariga har xil uzorlar, sizlarga yoqtirgan nadpislar qilib berishadi. Maza qilib uyga olib ketasizlar. Yana bitta magazinga uchradim. Aytmoqman, Ilhom aka jinni mana bunaqa narsalar ko'rsa bo'ldi, zastrad qiladilar. O'shaning uchun meni yo'qotib qo'ymanglar. Mana ko'rayotganingizdek ustida ishlayapti. Mana shunaqa narsalar qilyapti. Manasa mana fleyta tanlab oldim o'zimga. Hozir buni chalib ko'raman. Yes. Olamiz mana shuni opang приятный. Мяу, где там щау? Мяу, мяу, самое там щау. Ona zanga мяу, ana tam щау. Assalomu alaykum o'zbeklar. Biz Indoneziya mushuklari juda ham mehmondo'st mushukmiz. Мяу. Ertaga bizda nepi qo'qam ishlamaydi. Men o'shaning uchun ko'rimlarimni bugundan yuvaman. Sizlarga yaxshi kayfiyat. Ilhom akani blogiga like, podpiska bosib qo'yish unutmaysizlar. Bir xil ikkita fleyta sotib oldim. Bittasini o'zim chalaman, ikkinchisini sovg'a qilaman. Kimga bilmayman-u. O'shaning uchun balki qanaqadir rozigrish qilarmiz. Balki qanaqadir odam yoqib qoladi, unga podarka qilib yuboraman. Lekin bir xil soundi ham, ohangi ham, ko'rinishi ham, narxi ham bir xil edi. Biz esa davom etamiz. Ustalar mahallasidan yurishni. Lekin to'g'risini aytsam, Ilhom aka o'zi charchadilar. Hamda Indoneziyadan ham charchadilar. Ubuddan ham charchadilar. Shunaqa Toshkentga ketkim kelyapti uyga. Jonajon vatanimga.